Eron va Amerika aloqalari 1979 yil islomiy inqilob yuz berganidan beri do'stona emas. Ammo Tramp davri eng quyi nuqta bo'ldi. Eron Donald Tramp tashqi siyosatidagi bosh masalalardan biri edi. Tramp saylov targ'ibotlari boshida yo'q. Yadroviy qurollar bo'yicha kelishuv haqidagi fikrini ochiqladi. Bu dahshatli, bir tomonlama hech qachon qo'l urilmasligi kerak bo'lgan bitimdir. Trampga ko'ra kelishuv Eronning qanotli raketalar dasturini o'z ichiga olmaydi. Tehronga yaqin sharqda beqarorlashtiruvchi harakatlarini davom ettirish imkonini beradi. 2018 yil Tramp bitimdan chiqib ketdi. Qo'shma Shtatlarning Eronga qarshi jazo choralari qayta joriy etildi. Bu Eron neft savdosi va pul o'tkazmalarini ham qamrab oldi. Xalqaro hamjamiyat prezident Trampning siyosatini tanqid qildi va bunday yondashuv Eronni yanada uzoqlashtirishi va qattiq qo'l siyosatchilar qo'liga tashlashi mumkinligidan xavotir bildirdi. Keyin Amerikaning yaqin sharqdagi ashaddiy dushmanlaridan biri general Qosim Sulaymoniy o'ldirildi. Birlashgan Millatlar tashkiloti buni noqonuniy deb chiqdi. Eron esa Amerikaning ikki qarorgohiga hujum bilan javob qaytardi. Aslida bu yondashuv ish bergandik. So'nggi oylar Eron Fors ko'rfazidagi amaliyotlarini kamaytirdi. Kundalang qolayotgan savol esa Donald Tramp qayta saylansa, Eron muzokara stoliga qaytadimi? Navbatdagi 4 yilga cho'ziladigan iqtisodiy mushkulotlar yaqin sharqdagi yana bir mamlakatda beqarorlikni keltirib chiqaradimi? Yaqin sharqda hamma ham Amerika prezidentini dushman deb ko'rmaydi. Tramp xorijga ilk safarini Saudiya Arabistoniga qildi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlar prezidentining ilk bor bunday yo'l tutishi edi. 2 hafta o'tib, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Bahrayn va Misr Qatarga havodan, dengizdan va yerdan cheklovlar kiritdi. Ular Dohani, Trampning dushmani, Eron bilan samimiy munosabatda ekani va terrorni dastaklashda ayblashdi. Tramp boshida o'z tarafkashligini yashirmadi. Ammo nihoyat Amerikaning Fors ko'rfazidagi janjalga munosabati o'zgardi. Nima uchun? Sabablar ko'p. Birinchisi, Fors ko'rfazi hamkorlik kengashidagi inqiroz energiya sohasiga zarar beradi va Amerikaga salbiy ta'sir qiladi. Ikkinchisi, Pentagon yaqin sharqdagi eng yirik Qatar mezbonlik qilayotgan harbiy bazasidan xavotirda edi. Uchinchidan, cheklovlar teskari natija berishi. Qatarni Eronga yanada yaqinlashtirish ehtimoli bordek ko'rindi. Amerika Kongressi Saudiya Arabistonining Yaman urushidagi rolini tanqid qilgan bo'lsa-da, Prezident Tramp ham Saudiya Arabistoni va ham Birlashgan Arab Amirliklariga qurol sotdi. Mintaqaga barcha qurollarni jo'natib bo'lgandan keyin nima bo'ldi deysizmi? Tinchlik kelishuvi. Isroil ustidan Arablar birligi tashkil bo'lgandan yillar o'tib, Prezident Tramp Birlashgan Arab Amirliklari, Bahrayn va Isroil aloqalari yaxshilanishiga bosh-qosh bo'ldi. Siz Isroilning Oq uydagi eng yaxshi do'stisiz. Tramp 2016 yilgi saylov targ'ibotlari davrida Isroilning Quddus da'vosini tan olishga so'z bergan edi. U qisman va'dasi ustidan chiqdi ham va bir yil o'tib prezident Tramp Amerikaning Tel-Avivdagi elchixonasini ko'chirishga qaror qildi. Mazkur qadam Qo'shma Shtatlarning o'nlab yillardan beri davom etib kelgan siyosatini tubdan o'zgartirdi va bu Amerikani xalqaro hamjamiyat qarshisida noqulay vaziyatga qo'ydi. Falastin tarafdan qaraganda ham bu yaxshi ish emas edi. Sharqiy Quddus kelajak davlatning poytaxti bo'lishi kerak edi. Ammo Tramp buni mintaqa tinchligi tomon tashlangan qadam deb sanar edi. U g'arbiy sohilning taxminan 70% va butun G'azoni egallaydigan poytaxti Sharqiy Quddus chekkalarida joylashadigan Falastin davlati taklifi bilan chiqdi. Biz Amerikani Isroil bilan o'rtamizda vositachi bo'lishini qabul qilmaymiz. Isroil o'ta o'ng qanot rahbarlari Trampning tinchlik rejasi Isroil davlati mavjudligini xavf ostiga qo'yadi deb ishonadilar. Boshqalar esa Isroilga berilayotgan imtiyozlar Trampning qayta saylanishiga yordam berilishi uchun qilinganini ta'kidlashadi. Lekin bu yuz bermasa, Trampning o'rniga keladigan har qanday demokrat Isroil bilan to'qnashishi tayin.